bir yigit bo'lgan voqeani bayon qiladilar bu yerda juda e ko'p saboqlar bor endi ko'proq shu ota onalari hayot ota onalarni tarbiyasidan malollanayotgan ukalarimiz boshingga kiy desa oyog'ingga ki issiqroq kiy desa malollanayotgan ukalarimiz bir shundan bir ibrat olib olsinlar men juda bir yaxshi o'quvda o'qirdim deydi va o'qiganlarni ichida ham oliy ma'lumotli bo'lib yaxshi bir diplomni qo'lga kiritib oldim deydi otam deydi ja bir menga e'tibor berar deydi ruchkam ikkita bo'lib qolsa oy bolam bittasini ruchkangni man ruchkasi yo'q odamga berib qo'ygin agar yaxshiroq ko'ylak kiyib olsam deydi bolam san oddiyroq kiyin oli otasi yo'qlar ko'rsa qalbi sinmasin meni ham otam bo'lganda shunaqa ko'ylak olib berardi deb dili vayron bo'lmasin oddiyroq kiyin dedi oshxonani chirog'i yoqilib qolsa deydi bolam chiroqni o'chirib qo'y islob bo'ladi derdi darsxonada o'tirib chiroqni yoqib uxlab qolsam kirib chiroqni o'chirib bolam chiroqni o'chirib keyin uxlagin derdi endi bu gaplardan shunday malollanib malollanib borib borib oxiri deydi otamdan bezib qoldim deydi shu gapirsa g'ashim kelaveradideydi o'qishga ketayotib otamdan ellik so'm yuz so'm so'rasam ovqatga bolam pulni ayamayman qizg'onmayman lekin uyda yesang baraka bo'ladi uyda ko'chadagi ovqat halqumingni buzib qo'yadi uyga kelsang birga ovqatlanamiz deb pul bermasa deydi g'ashim keladi deydi hatto deydi hatto oxiri deydi shu qachon o'largin deb qoldim o'qishni tamomladim deydi oliy ma'lumotli bo'lib qo'limga diplomni olib uyda o'tiribman deydi biron joyga ishga kirish xohishidaman deydi bu istagimni sezib qoldida otam deydi bir yaxshi joylarni ish joylarini deydi manzillarni menga olib keldida de, de. deydi bolam mana shu joylarga deydi rezume topshirgin zora ajab emas o'sha joylardan biriga kirib qolsang de deydi keyin bir yaxshi deydi bir ishxona bor ekan deydi juda obro'li deydi shu yerga deydi tavakkal qilib yozdim deydi so'ng menga deydi qo'ng'iroq bo'ldida siz bilan deydi beseda qilamiz muloqot yurgizamiz falon kuni falon soatga keling dedi endi men o'sha kunni kutyapman mushtoq bo'lib otam qarib qolgan ka to'shakka yotib qoldi deydi doktorlar ham keladi deydi domlalar ham keladi dam soladi qur'on o'qiydi deydi keyin deydi men malollanib turibman deydi otamni oldiga sekin kirdim deydi yotibdi meni ko'rib quvonib ketdi so'yunib ketdi deydi qo'limdan mahkam ushlab turib bolam chiroqni o'chirib aynakni ochib qo'ygin mana ollohni nuri kirib tursin shuni yorug'i kirib tursa bo'ladi deb aytuvdi deydi uf yana gapiryapti deb deydi borib chiroqni o'chirib pardani ochib qo'ydim deydi va deydi bolam haligi ishlaring nima bo'ldi deb so'radi deydi men aytdim ha falon bir joyga falon kunga keling dedi o'sha yerdi kutib turibman desam oxirgi nasihatim bolam qayerda chachilib turgan narsani ko'rsang yig'ishtirib qo'y buzilib ketgan narsani ko'rsang tuzlab qo'y tuzatib qo'y bir evirsib turgan narsani ko'rsang shuni saranjonlab tartibga keltirib qo'y o'zingga yaxshi bo'ladi dedi yana 'ashim keldi dedi. yana g'ashim keldi dedi. otam shu yotibdi endi dedi, og'ir to'shakda dedi. kunlar o'tdi keyin hali aytilgan kun soati yetib kelib dedi, haligi joyga bordim dedi. endi dedi, juda bir mashhur dedi. mashhur bir korxona deydi ancha muncha odam kiraolmasedi deydi qarasam eshigini bo'lti bo'shab qolibdi deydi e dedim deydi men boshqa joyga kelolmadimi shunday de obro'li deydi ishxonani eshigini bo'lti bo'shab qoladimi deb deydi haligini qatirib qo'ydim deydi shundoq kirsam deydi musor paqir og'anab yotib ichidagi qog'ozlar chachilib yotibdi deydi otamni nasihati esim keldi bo'pti endi shuni qilib qo'y deb turgizib musullarni qayta haligini ichiga solib qo'ydim deydi keyin deydi qarasam aynaklar ochiq deydi chiroqlar yoqib turibdi deydi chiroqlarni o'chirdim deydi eshiklar ochiq yotibdi eshiklarni yopib qo'ydim deydi sekin kirsam deydi menga o'xshagan deydi bir o'n o'n beshta o'sha rezyume topshirganlar o'tiribdi ekan deydi hammasi bilan o'tirdi deydi birnin bir chekkadan hammasidan deydi muloqot qildi deydi fikr <laughs> almashilgandan keyin deydi menga navbat yetib keluvdi deydi yig'ilish tugadi deydi turib chiqib ketdik deydi obo dedi menga dedi bir savol ham bergani yo'q mendan hech narsa so'ramadi yani endi meni olmabdida deb sekin eshikka chiqib ketyapsam siz o'tirib turing dedi. deydi deb o'tirdim dedi, hamma chiqib ketdi dedi. ishxonani rahbari menga qarab dedi. biz dedi, bu mas'uliyatli ishga tadbirkor tejamkor e'tiborli zirak tarbiya ko'rgan o'zini ihda ishini ustasi bo'lgan bir ishchini izlab yuruvdik hamma yoqqa kamera qo'yib qo'yganmiz bironta kelgan bugun shu kelgan ishlayman degan ishga talab qilib kelganlarning birontasi deydi e'tibor bermadi siz deydi eshiklarni tuzatib musullarni bir chekalab, eshiklarni yopib chiroqlarni o'chirib shunaqa bir chiroyli holatda kirdiz siz ishga qabul qilindingiz dedi, dedi. haligi joyda otamni gapini eslab alhamdulillah deb shosha pisha endi borib shu xursandchilikni otamga yetkazib qo'yay qachondan kelsam bo'ladi falon kundan keling deb yugurib deydi uyga chopib kelyapman deydi bir ellik metr qoldi deydi shundoq qarasam darvozamiz ochiq deydi besh o'nta odam to'planib qolgan deydi kirsam chiroqni o'chirib olam eshikni yopib yurib olam musullarni yig'ishtirib yurib olam degan otam o'tib ketgan ekan afsus yangi ishga joylashganini ayta aytolmadim meni kechiring ota